Alaykum, hurmatli obunachilar. Sotuvimizda Damas Akvaprint rul крышка larimiz kelgan. Ko'rishingiz mumkin. 4 xil model bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz ham bor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, Lidallarimiz sotuvga kelgan, ko'rishingiz mumkin. Gentra turish holati. Yopishtirilmagan, просто video qilibdi. Universal bo'ladi, hamma mashinaga tushaveradi. Qora mashinada turadigan holati ham shu ko'rib turadi. Sifati ham, качество lari ham o'ta zo'r. Black piano. Bu bag'da oq mashinaga turish holati. Вид i ham o'ta zo'r o'zgartirib, chiroyli вид beradi. Kim shunaqangi aksessuarlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Do'konimizning наличие da bor, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz ham bor. Kimga qiziq bo'lsa, videomizga like, подписка bosib qo'ying. Bu narxini 550 ming so'm, oz-moz kelishtirib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va do'konimiz xaridorlari. Mana yana bir klientimizga internetdan заказ qildilar. Nexia 1ga оранжевый чехол, Evokur, torpedo чехол, rul чехол komplekt qilib beribdi. Ko'rishingiz mumkin, sifati ham, качество lari ham zo'r. Tushishlari ham o'ta чётко tushadi. Kimga shunaqangi доставка xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz ham bor. Chiroyli narxlarda yetkazib beramiz.